Sanga aytgan maslahatimga kir, ey, masjidda namoz o'qi. Sigaretni ishlab pul top. Ну, короче, kommentariyaga kiramiz. Kirgim kelmayapti lekin. Ikkita uchta do'stimga yubordim. Ular ham azoblanishsin. Sizni butun umr qarg'ab o'tishadi, aka. Man bunga o'ldim вообще. Eminem X Edeni M. 0,25 sent. Dunyo qulog'imga qarab tupurib yubordi. Rahmat, aka, oilaviy yig'lab eshitdik. Biz bunday video ko'rishga ruhan tayyor emasmiz. Otang bunaqa bola bo'lishingni bilganida edi, o'sha kuni o'zini uxlaganga solardi. Chayib tashlashardim. Nimaga bilmadimu, oxirigacha eshitib chiqdim shuni. Mani sabrim chidamadi, aka. Qofiya burchakda yig'layapti. Yonida san'at o'tiribdi. Ishqilib bepusht bo'lsin bunaqalar.